Eleqara tumanidagi Didor paxtakori fermer xo'jaligida qo'shaloq bayram bo'ldi. Chunki fermer xo'jaligi davlatga paxta sotish shartnomaviy rejasini 15-oktyabr xalqaro qishloq ayollar kuni arafasida bu yerlik aholi, ayniqsa ayollar ko'magi bilan ortig'i bilan bajarishdi. Paxta rejasi ortig'i bilan bajarilgani hamda xalqaro qishloq ayollar kuni munosabati bilan fermer xo'jaligi rahbari Hamid Sultonov tomonidan yig'im terim ishlarida faol ishtirok qilayotgan qishloq ayollarga dala boshida bayram tashkil qilib berildi. Ular uchun dasturxon yozilib, milliy taomimiz hisoblangan osh pishirildi. Sozandalar tomonidan ayollarni madh etuvchi kuy-qo'shiqlar kuylanib, ular uchun esdalik sovg'alari tayyorladilar. Tadbirda tuman hokimi o'rinbosari, oila va xotin-qizlar bo'limi boshlig'i Adolat Yo'ldoshova, ovul fuqarolar yig'ini mas'ullari ham ishtirok qildi. Adolat Yo'ldoshova qishloq xo'jaligining turli yo'nalishlarida samarali mehnat qilayotgan xotin-qizlar, fermer va tadbirkor ayollarni bayram bilan tabriklab, gender tenglikni ta'minlashga qaratilgan sa'y-harakatlar mamlakatimiz hayotining barcha sohalari, jumladan qishloq xo'jaligi tarmoqlari rivojida ayollar ulushining ortishiga zamin yaratayotgani alohida ta'kidlab o'tdilar. Ayollar ularga qaratilgan bu kabi e'tibordan va yaratilgan sharoitlardan minnatdorligi va bugungi bayramni tashkil qilgan tashkilotchilarga o'zlarining samimiy tilaklarini bildirdilar. 15-oktyabr qishloq ayollar kuni munosabati bilan biz yana shunday tabriklab ketdilar, shu artistlarimiz, podarkalarimiz bilan shu rahmat aytamiz, şu kızlarımız şu kuvanı 100 kilodan ziyat paxtalar terip oturttular. Rahmat aytamiz, şu ben şu yurda atiyat başlığı kıvurup işliyemem. Yıl boyun şu paxta purallarımıza yardımımız teyip durdu. Sozanda va xonandalar tomonidan bayramona kuy-qo'shiqlar yangrab, barcha o'yin kulgiga chorlandi. Qishloq ayollar kuni tumandagi barcha hududlarda keng turda nishonlandi.